Maxsus texnika xarid qilganda biznes pul yo'qotishga sabab bo'ladigan 3 ta xato. Birinchi xato haddan tashqari qimmat texnika sotib olish. Quvvat va komplektatsiya shunchaki eng zo'ri bo'lish uchun emas, balki sizning vazifalaringizga mos bo'lishi kerak. Ikkinchi xato xariddan keyingi xarajatlarni hisobga olmaslik. Yoqilg'i, servis, ta'mirlash va ehtiyot qismlari ham xarajat talab qiladi va biznes rivojiga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Uchinchi xato barcha aylanma mablag'ni xaridga sarflash. Barcha pul texnikaga ketganda biznesni rivojlantirish va kundalik xarajatlarni yopish qiyinlashadi. Shu sababli ko'plab tadbirkorlar maxsus texnikalarni lizing asosida xarid qilishni tanlaydi. Lizing orqali texnika darhol ishlashni boshlaydi va to'lov bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Bizda boshlang'ich to'lov 30% dan va muddat esa 36 oygacha. Tezkor rasmiylashtirish va shaffof hamkorlik uchun bizga murojaat qiling.